Xo'p, assalomu alaykum, hormanglar, yaxshimisizlar? Xo'p, quyma unitazlarimiz keldi. Mana firmasi. To'rt xil, to'rt xili bor. Ha, ko'rayotgan bo'lsanglar, dumaloq, to'rtburchak, sal anaqaroq, и mana bunaqasi ham bor. Mana to'rt xil. Hammasi quyma. Mana orqasi hammasiniki bir xil bo'ladi, chiqishi. Xo'p, narxi $105. Endi bu quyma unitaz o'zi основной, bu quyma unitaz erkaklar uchun chiqarilganda. Shu bolalardan qochib, hop, tualetda bemalol o'tirishga, bir 15 minut o'tirishga. Ha, sifatlari zo'r, yuvishi tornado, aylantirib yuvadi. Hammasi shunaqa tornado, aylantirib yuvadi. Ovozi ham uncha-munchaga chiqmaydi. Sifati zo'r. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.